Bugungi kunda Xorazm viloyat o'simliklar karantini va himoyasi boshqarmasi tomonidan joylarda qishloq xo'jaligi mahsulotlarini ekilganidan topishib yetilguniga qadar nazoratni bo'yniga oladi. Shuningdek, yetishtirilgan mahsulotni eksport-import qilish, chegara maskanlaridagi nazorat ishlari ham aynan ushbu sohasining ish jarayoniga kiradi. Tahlillarga nazar tashlaydigan bo'lsak, hozirda viloyatda jami 284 ta qishloq xo'jaligi mahsulotlarini saqlaydigan omborxona mavjud bo'lib, ularning kattaligi 292 ming metr kubni tashkil etadi. Shuningdek, 406 gektar issiqxona, 8757 gektar, 82,157 gektar paxta, 43,200 gektar g'alla, 10,103 gektar sabzavot, 7,500 gektar g'alla, polis, 7,988 gektar bog', tok ortasidagi sabzavot polis ekish, 6000 gektar kartoshka, 3,448 gektar tok ekilgan, 13,348 gektar bog' yaratishga ajratilgan. 12,609 gektar esa dehqon va fermer xo'jaligi tomonidan asosiy maydonlarga qishloq xo'jaligi ekinlarini ekishga topshirilgan. Jami 180 ming gektar aynan yuqorida sanab o'tilgan yo'nalishlarga bo'lingan. Lekin viloyatda jami 202 ming gektar yer maydoni mavjud. Demak, 180 ming gektardan qolgan qismi chorva va aholiga tegishli tomorqalarga bo'lingan. Bu yerda entomologiya bo'yicha, fitopatologiya bo'yicha va gerbologiya bo'yicha analiz o'tkaziladi. Barcha tumanlardan qishloq xo'jalik mahsulotlari olib kelinadi inspektorlarimiz tomonidan. Ularda uchraydigan zararkunandalar, kasalliklari hamda begemotlarga qarshi bizda analiz tekshirib, xulosa beriladi. Agarda karantin organizm yoki mahalliy zararli organizm aniqlanadigan bo'lsa, xulosamizda keltirib biz boshqarmaga beramiz. Boshqarmada inspektorlarga tarqatilib, inspektorlar ularga qarshi chora tadbirlari olib boriladi. Qaysi fermer xo'jalikda bo'ladimi? Aholi tomorqa yer egalarida bo'ladimi? Barcha qayerdan olib kelingan namuna bo'lsa, o'sha joyga xulosasi boradi. Unga qarshi zararkunandaga qarshi begona o'tumi, kasallikmi, qaysi nimaga aniqlangan bo'lsa, unga qarshi zarar chora tadbirlari ko'riladi. Xorazm viloyat o'simliklarni karantin va himoyasi agentligi ichki fitosanitar nazorati mutaxassislari tomonidan hozirgi kunda viloyatimizdagi qishloq xo'jalik ekinlarini zararkunanda va kasalliklarga himoya qilish maqsadida ishlar olib borilmoqda. Tumanlarimizdagi inspektorlarimiz tomonidan kunlik monitoring dala nazorat ishlari olib borilmoqda. Bundan tashqari zararkunandalarga qarshi viloyatimizdagi barcha tumanlardagi biolaboratoriyalar tomonidan zararkunandalarga qarshi biologik ishlovlar o'tkazilmoqda. Biologik ishlov o'tkazish bizlarda hozirgi kunda viloyatimizda asosan kimyoviy ishlovga qaraganda biologik kurash afzalroq. Bu dehqon fermer xo'jaliklarimizga ham arzon, ham toza, sifatli mahsulot yetishtirish qulay. Shuning uchun kimyoviy ishlov o'tkazganda, masalan, hozirgi kunda 1 gektarga bir marta ishlov 250-300 ming so'm atrofida. Bu kimyoviy ishlovda bir marta, biologik ishlov o'tkazganimizda 1 gektarga bir mavsum davomida 319 ming so'm pulni tashkil qiladi. Demak, bizlarning fermer xo'jaliklarimizga kimyoviy ishlov o'tkazgandan biologik ishlov o'tkazgan ma'qulroq, ham arzon, ham sifatli mahsulot yetkaziladi. Ushbu yo'nalishlarda olib borilayotgan jarayonlarni Xorazm viloyati o'simliklar karantini va himoyasi boshqarmasi inspektorlari nazorat qiladi. Yaqinda prezident tomonidan soha o'rganildi va ayni yo'nalishda qilinishi lozim bo'lgan ishlar belgilab berildi. Xususan mutaxassislar malakasini oshirish, har bir fermer va tomorqa yer egalariga ko'rsatmalar berish, eksport hajmini oshirish, chet eldan samarali entomofiklar olib kelish va zararkunanda hasharotlarga qarshi kurashishni kuchaytirish, tabiiy va sifatli mahsulotlar yetishtirish, ushbu yo'nalishda texnikalarni yangilash va ko'paytirish, laboratoriyalar ilmiy salohiyatini oshirish kabi asosiy vazifalar qilib belgilab berildi. Boshqarmada 252 ga yaqin ishchi xizmatchi faoliyat olib bormoqda.